ichanqalardagi islom xo'ja minorasiga chiqdik hozir atrof juda go'zal ichanqalar hamma shahari shaharni eski shaharni hamma qismlari ko'rinyapti chiroyli juda go'zal faqat bir narsani ko'rib biz ozgina dilimiz xunob bo'ldi mana bu buyoq'ni ko'rsating yonani mana man bula yozuvlar yozib tashlashgan mana bu yerda umuman yozib tashlashganini qarang bular bu tosh davridan qolgan anavi juda yomon u qadimiy ibtidoiy odamlarga o'xshab mana shunaqa yozuvlar yozib tashlangan ham qo'shimchasiga mana buni ko'rishingiz mumkin mana bunaqa мусорlar ham tashlab ketishgan bu nimasi bu shu yaxshi ishmi hamki kimgadir kimnidir sevishi kimgadir plyus bu keyin ismi boshqasi boshqasiyu nima kerak anai narsalar ham oibhib tashlashgan umuman an odobga to'g'ri kelmaydigan narsalarni shu yerda yozib yo'lda ham chiqyapmiz e, har bir g'ishtlarga mana bu zinalarda ham yozib tashlangan shu narsalar shu yozmasa nimadir bo'ladimi yoki yozsa nimadir bo'ladimi bularga foydasiz s u mana shu tarixiy binoni juda xunuk qilib tepaga <yumasa> ham yozib tashlashdi hattoki qanaqa qilib chiqqan u bilmadim qanaqa qilib chiqishgan o'shaa xullas holimiz judayamn tarixiy obidamizni saqlashimiz mana mana shunaqa holatda abgor judayam iltimos saqlaylik atrofimizni axlat tashlamaylik bunaqa qadimiy e, yoki tarixiy obidalarimizni asrab avaylaylik salomat bo'linglar